Mart insan keler mi ki? Dip Allah'tan sorardım de. Şimdi kesel bu bürgenlerle aytaman. Düzeldim dip. Bismillah dip aytaman dediğin adam keledi dip. Yer kıtılıp açıldı de. Şuna kadar mazza kıldım ki silahı tasavvur bir almayayım. Hüttü ben kayıtadan doğulgen de buldum. Şuna kadar mazza kıldım. Kul ayaklarım, ayak kullarım müzdeb yürü olmaz. Bu keki gemdeki uzun birinci seanstan uzman yakşı buldum. Kısım hayat ki bugün intilişim, hayat ki bugün güzellikler manya kayıtadan yine kayıt verdi Allah manya. İçimdeki titrağlar birden basıldı. 7 ay uydan çıkmadım. Uydan çıkmadım, çıkartıp çıkılmaz. Ben yoğuşup, kıynalıp uyda yatmayla. Kasalilerini kutup, korkunçlu hayattan çıkıp gidiyle sizler. Kiliyle ben şu zibirin sopa Ahmetova'nın olduğu gibi kiliyle. Rostlarım yakışı bulup gidiyorsunuz. Ben yürekten sizlere bu kadar gablanıma olduğu gibi yapılmazdım. Kudogu şükür, alhamdülillah. Kudogu bir kiliyle uyda yatmayla. Ben yoğuşup, kıynalmayla. Uzaylarını uzaylar, op çıkıp gidiyle bu narsadan. Assalomu alaykum. Men psixiatr, psixoterapevt, nevrozlar bo'yicha, vahimalar bo'yicha mutaxassismanki, har doim o'sha vahimadan chiqargan paytda, patsientlar yaxshi bo'lib qolgan paytda men o'ylardim. Qandaydir bir mard inson kelarmikan deb Allohdan so'rardim-da. Chunki odamlar rahima bo'lib kelsa, erkaklar uyaladi. Men qo'rqib yurdim. Qanaqa qilib aytaman dedi. Ayollar uyaladi. Qizim bor, o'g'lim bor, ular o'rtoqlar nima dedi. Lekin qandaydir bir mard inson keladiki, men Alloh uchun shunday kasal bo'lib yurganlarga aytaman. Tuzaldim deb, bismillah deb aytaman deydigan odam keladi deb har doim niyat qilardim va Allohdan so'rardim va shunday inson hayotimda paydo bo'ldi. Men o'sha yuzimni ko'rsatib, Alloh uchun nimalar hayotimda bo'lganligini aytib beraman degan inson paydo bo'ldi. Ismlarini aytmaymiz, ammo ular birinchi konsultatsiyada yo'q yaxshi bo'ldilar, qolganini o'zlaridan eshitasiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ben Zibunso Ahmedovani opaning oldiga kiyotgan paytlarim. Rasa qo'rqib, hayajonlanib, kiysammi, kiymasammi deb meni qo'rquv titroq bosib, 2-3 oy o'ylanib yotdim, borsammi, bormasammi deb qo'rquvdan. Oxiri o'zimda kuch topdimki, shu kasal bilan o'zimni yengaman. Inshaalloh Alloh sabab chiqib yubordilar. Men shuni yengib ketaman deb keldim bu kasal bilan kurashishga. Keldim kelgan paytlarim rossa titroq, qaltiroq chiqolmasdim, ham tepaga yura olmasdim, ham 3-chi etajga qanaqa chiqaman? 3-ta zinadan o'zi amallab chiqardim, qo'rqib qaltiroq, titroq bilan. Butga kelganimdan o'zimda Alloh qanaqadir kuch berdi-yu, 3-chi etajga qaltirab amallab chiqdim. Administratorlar kirib zibirni sopaga aytdilar, mazalari yo'q, qaltirab yuraklari o'ynayapti. Tez qaramasangiz bo'lmaydi dedilar, meni og'ir kasal keldi, og'ir kasal keldi, tez qaramasangiz bo'lmaydi, yuraklari o'ynayapti dedi. Meni xonalariga olib kirdilar. Allohga shukr, behisob shukr, tinchlantirdilar meni. Keyin gipnoz qildilar. Gipnoz qilayotgan paytda qanaqadir mendan ichimdan kuchli o'g'jish keldi. Shuna o'g'jib, ko'zim yarqitilib ochildi-da. Shunaqa mazza qildimki, sizlarga tasavvur qilib bera olmayman. Xuddi men qaytadan tug'ilgandek bo'ldim. Shunaqangi mazza qildim, qo'l oyoqlarim, oyoq qo'llarim muzlab yura olmasdim. Shunchalik ham qaltirab ketardim, qo'l oyoqlarim muzlab qolardi. Butga kelganimdan keyin o'zi birinchi seansdan o'zi men yaxshi bo'ldim. Hissim, hayotga bo'lgan intilishim, hayotga bo'lgan go'zalliklar menga qaytadan yana qaytib berdi. Alloh menga, Xudoga behisob shukr. Ichimdagi titroqlar birdan bosildi. Ko'z harakat qildim. Unga chapga, unga chapga qilib ko'z harakat bilan aytib turdilar zibirni sopani o'zi uzoq bilan 6 minutlar. Qanaqadir ichimdan ha, qanaqa keldi, qo'rquv keldi, qorong'ulik keldi qanaqadir. Qorong'ulik kelib, keyin o'g'jish paydo bo'ldi menda. O'g'jib shu narsani chiqib ketdi ichimdan, shu o'g'jish paydo bo'ldi. O'shandan keyin ko'zim charaq etib ochilib, hayotga bo'lgan qiziqishim juda ham hayotga bo'lgan intilishim, qiziqishim, yashashim, yashashlardan charchab ketuvdim-da, endi men shu narsa bilan qolib ketaman dedim. Xudoga besh hisob shur, alhamdulillah. Turgan zahotingiz o'sha 3-chi qavatdan pastga qarang deb aytdimi? Ha, pastga qarang dedi. Keyin o'zingiz pastga tushib, 3-chi etajdan pastga tushib, meni
borib ko'chaga aylanib kelasiz bir o'zingiz. Men kelinim bilan kelgandim. O'zingiz xolasi, o'zingiz borib kelasiz. O'zingiz anaqa borib kelasiz dedilar. O'zim ko'chaga chiqib aylanib yana tepaga 3-chi etajga o'zim chiqdim. Hech qanaqa qaltiroqsiz, titroqsiz o'zim chiqib, endi hozir o'zimni boshqaradigan bo'ldim. Oldin meni nimadir boshqarardi-da. Shu narsada sen kasal bo'lib qolasan, sen yura olmaysan, sen tura olmaysan, sen kasalsan, sen ovqat yeya olmaysan. Ovqat qila olmaysan, ko'chaga chiqib endi hech qayerga bora olmaysan degan maqsad menda yo'q, menda bor edi. Hozir Xudoga shukr o'sha maqsadlarim hayotga bo'lgan qiziqishim, hayotga bo'lgan go'zalliklar, intilishlarim hammasi qaytadan uyg'ondi. Qancha payt uydan chiqmagandingiz? 7 oy chiqmadim. 7 oy uydan chiqmadim. Uydan chiqmadim, hech qayerga chiqa olmasdim, men faqat domda. Qancha ozdingiz? 40 kilo ozdim. 40 kilo ozdim. 40 kilo ozdim. Ovqat yemay qo'ydim. Ovqat ta'sir qildimi? Dorilar uncha yo'q, uncha ta'sir qilmadi. Dorilar ta'sir bormidi? Uyqusizliklar, uyqusiz uxlolmasdim kechalari. Uyqusizliklar, qo'rqinch. O'lib qolaman degan o'lib qolaman. U narsasiga tasavvur qilib bera olmayman. Juda ham ichimdan qo'rqinch, juda kuchli vahima. U narsani hech kimga ravo ko'rmayman. Juda ham kuchli qo'rqardim kechalari. Nimadir bosib kelardi, qorong'ulikka tushib ketardim. Juda ham qo'rqardim. Ey Alloh, faqat Allohdan so'rardim yig'lab. Alloh, mani shu nima bo'lsa ham, mani shu yo'lda mani olib chiqib ketgin deb Allohdan so'rab mana shu Zibunsa Ahmedovani oldiga kelib, Xudoga behisob shukr shular sabab chiqib boribdi. Alhamdulillah. Qancha yaxshi bo'ldingiz? Uji ikkinchi seansdan yaxshi bo'ldim. Mana birinchisida qancha yaxshi bo'ldingiz? Birinchisidan 70% yaxshi bo'ldim. 70% mana ikkinchisidan Xudo xohlasa inshaalloh yaxshi bo'ldim. Yaxshi bo'ldim men Xudoga behisob. 70% yaxshi bo'ldi degani nimalar? Ya'ni uyga bordingiz, uyga bordim. O'ylasangiz ham kelmayapti. Ha, kelmayapti. Keyin ko'chaga chiqa olmasdim. Umuman ko'chaga chiqa olmasdim. Kelmasligi haqida aytib bering. Mana shu uyga borsangiz yana kelib qoladimi degan fikr keldimi? Mana ka seansda yaxshi bo'ldim, balkim qaytishim mumkin degan fikr kelgandir. Yo'q, kelmadi. Kelmadi, lekin yaxshi bo'ldim. Ichimdagi nimamni o'zim boshqara oldim-da. Uyga borib o'sha narsani o'zim qila olaman, qildim deb menga yana Alloh qaytadan kuch berdi menga. Xudoga behisob shukr, alhamdulillah. Xo'p, endi sizni eshitayotgan odamlarga nima niyatingiz bor? Siz o'zingiz xohlab aytdingiz. Men tuzalsam, o'sha Zemisa paneldagi borib tuzalsam, o'zim chiqib Alloh uchun aytaman dedingiz. Nimani aytmoqchisiz? Menga o'sha qiynalib uyda yotmanglar, kasallikni kutib, qo'rqinchli hayotdan chiqib ketinglar sizlar. Kelinglar, men shu Zibunsa Ahmedovani oldiga kelinglar. O'zingizlarda kuch topinglar. Menga o'sha qo'rqoqlik yurmayman. Men 3 oy oldin ko'rgandim, kelaman deb qo'rqib kela olmay yurgandim. Mana Xudoga shukr, o'zimdan kuch topib kelib, bittada seansda yaxshi bo'ldim. Hayotga bo'lgan qiziqishlarim juda ham yaxshi bo'ldi. O'shanaqa sizlarga murojaat qilaman. Kelinglar, mana shu yerda o'zingizlarni uyda yotmanglar. Nima deb kelish kerak? Allohga suyanib, bismillahirrohmanirrohim deb Allohga suyanib, Allohga tavakkal qilib, bular sababchi bo'ladilar sizlarni davolanishlaringga. Faqat Allohga suyanib, men shu narsani qilaman, qila olaman, shu narsadan yengaman deb kelish kerak. O'shandagina siz yaxshi bo'lib ketasiz. Hamma narsa o'zimizga bog'liq. O'sha narsani astoydil yurakdan men shu narsaga endi orqaga qaytmayman. Faqat oldinda o'sha narsa bilan kurashaman deb kelsanglar, inshaalloh hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Mana shu el uchun qilgan xatti-harakatingizni, Alloh uchun qilgan xatti-harakatingizni mana sizni ko'rayotgan minglab odamlar duo qilib mana shu xatti-harakatingiz bir xojonalik maqomida Alloh ko'rsin. Inshaalloh, amin aytganingiz bo'lsin. Kelinglar, rostdan ham yaxshi bo'lib ketasizlar. Men yurakdan sizlarga bunaqa gaplarni men oldiga gapira olmasdim. Kasal bo'lgan paytim hech qachon bu gaplarni gapira olmasdim. Men chunki ichimda qo'rquv titroq bor edi. Hozir menga Alloh shunaqa kuch berdi, shunaqangi kuch berdiki, men shu gapni gapira olyapman. Oldiga gapira olmasdim, hech kim bilan gaplasha olmasdim. Bekinib burchakda o'tirardim, bekinib uyga kirib, qorong'u uyga kirib bekinib olardim. Lekin hozir mana o'zimdan kuch topib, o'zimdan Alloh menga kuch berdiki, men shu gaplarni sizlarga gapirishga Alloh menga kuch quvvat berdi. Xudoga shukr, alhamdulillah. Xudoga buyur, kelinglar, uyda yotmanglar. Menga o'sha qiynalmanglar. O'zingizlarni o'zingizlar olib chiqib ketinglar bu narsadan. Faqat kelsanglar, o'zingizlar menga hali Xudo xohlasa rahmat deb aytasizlar. Lekin siz yotmanglar uyda. Hech qachon bu qorong'ulikda yotmanglar. Faqat intilinglar, yaxshilikka, yorug'likka,
Man xudo xolasa hajlarga boraman, umralarga boraman. Alhamdulillah deb niyat qilib kelsanglar hammasi Allohdan bular sababchi faqat. Inshaalloh. Amin. Rahmat. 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 Alloh uchun qilgan sa'y-harakatlaringizni. Rostdan ham rahmat. Sizga ham Alloh rozi bo'lsa, rostdan ham xursand bo'ldim. Rahmat, barakat bo'lsin. Rahmat. Men shu qorong'likdan olib chiqib ketganingiz uchun juda ham men sizdan Alloh uchun minnatdorman. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin, tani joningiz sog' bo'lsin. Men bu gap bilan gapira olmasdim bo'ldi. İnşallah hani işe şuna ana kala bu büyük tuylarım geldi ama inşallah. Da olmasa gelen siz rastlanım adı şekil. İnşallah yüzümüz yarabısın inşallah. Amin. Rahmet. Rahmet. Hamalarınca rahmet.